Laboratoriya ko'rib turganingizdek, savod millarimiz deyarli 10 ta 5 va bizni mijozlarimiz juda ham ko'p va biz hozir podvalga tushamiz. U yerda esa oyoq kiyimlarini obzorini sizlarga taqdim etamiz. Demak, ketdik o'rtoqlar deganimizcha bizni fotosessiya boshlandi. Shunday ekan, Rushona, men sizga ishonaman va ushbu jarayonni siz ham yoritishingizni bilaman. Kerak. Rushona, men sizni kuzatib qolaman. Yuring. Yuring. Bo'lishim ko'raman. Odamni ko'pligini o'zingiz ko'ryapsiz. Bozorlarda endi qiynalib issiqda yurishni hojati yo'q. Mana salqin atmosferada xohlasangiz yuqoridan sumkalarni olasiz, pastdan oyoq kiyimlarni olasiz va obzorlarni hozir bir-bir sizga taqdim etamiz. Mana 35 ming so'mlik oyoq kiyimlar kirishingizdan boshlanyapti. Aralash narxlar qatori ham bor ekan va shu o'rinda mana 49 ming so'mlik oyoq kiyimlar, aytgancha 49 ming so'mlik oyoq kiyimlar, 79 ming so'mlik, 69 ming so'mlik oyoq kiyimlarni bittasini xarid qilsangiz yana bir donasini 5000 so'mga berishadi. Shunaqasi ham o'tiradi hisobini. Hop, davom etamiz. Ko'rib turganingizdek, mana to'y mavsumlari uchun ham ajoyib tapichkalarni ko'rib qoldim. Kablukli variantlari bor. Mana bularni ko'ryapsizmi? Ajoyib. Farg'onalik xonimlarga juda ham yarashsa kerak. Mana bularni ajoyibligini qarang. Yaltirashini qarang. Keling. Shovqinni qaranglar o'rtoqlar, odam ko'pligidan hamma joy shovqin. Rahmat. Mana mavsumiy oyoq kiyimlarni barchalari bu yerda bor. Mana bardakligini maftunan maftunan kutib oldinglarmi? Maftunan kutib oldinglarmi? Ro'yxatni kesin, ko'tarib olaman. O'tiring. Qaranglar, hozirda video olamiz. Bo'ldi, chiroyli tugatdi. Rahmat. Qolganini qisqa-qisqa videolarda tomosha qilasiz.